de Yorkshire. И абсолют гайет земеде айнен ер юзуде энергия женская очень она ведущая да ин башкаруучу энергия болуп саналат. Ойлада хам билабыз буну көп эшиткенбиз аял энергиясы башкаруучу болуп саналат. Аял энергиясы то есть сиздин халатыңыз sizni har qanaqa sizni gapirishingiz sizni qo'l bilan harakatingiz sizni yurish turishingiz bilan hammasi sizni holatingizdan kelib chiqqan holatda bo'ladi то есть ichida nima bo'lsa shu chiqadida и siz nima bersangiz biling siz shuni olasiz то есть mana shunaqa darajada hamohanglikda yaqin bo'lib ishlaydi sizni holatingiz sizni qanaqa hattoki javob berishingiz, hattoki qanaqa fikrlashingiz или там oddiy bir ovqatga bo'lgan munosabatingiz hamda или там telefonda javob berishingiz sizni chakralaringizga, siz holatingiz sizni chakralaringizga bog'liq. To'g'ri, yettita asosiy dasturimiz shunchalik bir-biriga bog'liqki, biri-birisiz turolmaydi. Da agar i albatta tana ikkinchi chakramiz тоже bir-biriga bog'liq. Tana resurs holatidan tushib ketsa, tana сразу bizga beradi, bloklarni berishni boshlaydi. Bu yana holatimizni o'zgartiradi. Qaysidir chakramizda holat buzilsa, energiya sentrimiz to'g'ri ishlamay qolsa, сразу bizani holatimizga bu ta'sir qiladi-da. И дальше больше, o'shaning uchun bizani holatimiz, bizani energiyamiz juda ham muhim. И bugungi darsda va keyingi darslarda ham buni mukammallashtirib boramiz. Hozir va shu yerda sizni ongingiz tayyor bo'lgan darajada hayotimizdagi har bir dastur bo'yicha biz periindeksatsiya, ya'ni o'zgartirishni davom etamiz. Mana ko'plar bilasizlar, mustahkamlovchi amaliyotlar oldindan bo'lganda bizda ayollik bo'yicha davom etamiz, yanada ham uyg'unlashamiz. То есть o'sha paytda siz shunchaki tayyor edingiz-da. Endi вот qanchaga yana ochildingiz, yana qanchaga tayyor bo'lasiz и yanada ham uyg'unlashiladi, yanada ham mukammallashgan holatda ko'paytiramiz. Gormonal tizimga e'tibor bermoqchiman. Anchadan beri shuni ko'rsatmoqchi edim, sizlarga bermoqchi edim. Garmoniya va balans uyg'unlashishga e'tibor beramiz. Da? Bunarchiko qotvatdim. Сейчас хама джойдан учираман интернетте. Ватта яна пул мунасабатлары бойча яна да хам очилиш уйгунлашишни амалга оширамиз и чак курамиз да. То есть енги бир нимадирлар олсам, сизга сразу бу нарсаларни узатаман группада. И доимий равишда сизлар билан бирга алоқада боламиз, жараёнларингиз билан бўлишиб бораверасизлар. Kimza bilan birga davom etmoqchi bo'lsa i dalshi bo'lishi qo'ldan kelganicha sizlarga yangi bir amaliyot, yangi bir tizim haqida ma'lumotlar berib bo'lishamiz va rivojlanishni o'z ustimizda davom etamiz. Rivojlanish bu cheksiz jarayon. Bu действительно cheksiz jarayon. Siz hozirgi kunda qanchalik rivojlandi maksimal darajada bo'lsangiz, это мало. То есть bu borgan sari biz o'zimizni ustimizda ishlab borishimiz kerak-da, chunki shunaqangi bir programmalar, shunchalik bir tizimlar ko'p. Kim bilan qanaqa darajada bu sizga shuni biling, siz doimiy ravishda o'z ustingizda ishlashingizni juda ham bir xohlagan bo'lardim. Uchadimi sizlarga bir vazifalar beraman обязательно man yengilar bor biladiganlar biladi doimiy ravishda suv ichib borishingiz kerak bo'ladida с лимоном bir litrga bir osh qoshiq limon suv ko'p ichamiz juda ham ko'p ichamiz klетkalarimizni faol aktiv holatda ushlab turishga yordam beradi vanna qabul qilamiz aynan bugun ham vanna qabul qilsanglar bo'ladi
bir yarım soatlardan keyin даже мүмкін болады ванна қабыл қылыш. Постоянно дәрежеде өзіңізге ванналар арқылы жәрдем беріп тұрыңыз, да? Магнезия билан боладым, тұз билан боладым. Хозіргі күнде бұл сізге тоже жәрдем бересіз клеточный мембранаға, хужайраларыңызға шакілленішіге. Да, и тазалап барыш, тазаланышыға һәм и тазаланғанда, конечно же, бу сізне ресурсызға, яғни энергия майданыңызға тәсір қылады. И ятыштан алдын, девочки, все очень прошу вас, да, сегодняшнего дня прямо өзіңіз үшін қайт қылып барың. Ятыштан алдын, маслыгы көплеге еткенмін, но бұны күшейтіреміз, чөнки хәзір переход алды давырдан шуңа информация. Прям ятыштан алдын восьмерка курсыз қылардық. Помните, 6-шы чакрада. Да, хама блада, маным чи билмаганлар, просто 6-чи чакра, 3-чи коз ва чип арасида бирлаштириб восьмёрканы ётишдан 1-5 минут олдин. Хама бажарди буни. Да, восьмёрканы айлантирамиз. Восьмёркан соғат стрелкасига қарши айлантиришни бошлаймиз. Айлантириш бошлаганда обязательно мысли форма билан да сизга нимадан халос бўлмоқсиз, кересиз бўлган дастурларни тозалаш ҳаммада ўзинига чиқади. Как минимум 14 марта айлантирасиз. 14 та ромашка ҳосил қиласиз. Устмоус 1 та ромашка, устмоус 2 та ромашка, устмоус 3 та ромашка. То есть 14 та ромашка ҳосил қиласиз. Да йиғиб охирда ҳама керексиз программаларни ерда, ерга тушириб юборасиз. Бу ётишдан олдин. Да? Эрталаб турганингизда активизация, то есть биз тазаладик, мусорларни олиб ташладик кун бойидан. Йенги матрица holatimizga e'tibor beramiz, qanaqa holatda turganimizga da, to'g'ri aytaman, prima holatda aynan siz xohlagan kuningiz qanaqa holatda o'tishini xohlasangiz, shu holatda uyg'onishga, to'g'ri yaratasiz, shakllantirasiz, juda ham muhim. Prima shakllantirasiz bu holatni, ko'pchilik o'zi biladi. Da i turgandan keyin holatingizni shakllantirganingizdan keyin обязательно восьмёрканы чизишни яна бошлаймиз. Фақат соғат стрелкаси бўйлаб айлантирамиз восьмёрканы. 11 та круг, 7 та ҳаёт уруғи ёки 11 та айлантирасизлар. Фарқи йўқ, ким қанақа ҳис қилса, ўшнақа қилиб айлантиради восьмёрканы. Бир нафаста эмас, вот қанақа кетса, худди шунақа нафаста қилиб айлантирилмайди, как получится, айлантириб бораверасиз. Да, 11 та айлана нима учун бу керек? То есть, ётишдан олдин сизге керексиз бўлган дастурлар билан ётмаслигиз учун уйғонганда ўзингизга ўзингиз янги матрица шакллантирасиз ва янги матрица шакллантирганда онгиз жараёнини функционалини, яъни абсолют энергиясига автомат равишда сиз восьмёрка чизганингиздан кейин ромашка шаклида 7 та ёки 11 та ҳаёт уруғи ёки ҳаёт гули чизасиз-да, 11 та чиқсангиз. Ҳаёт уруғи бу ҳаёт гулининг асоси, то есть ким қанақа ҳис қилса. Сиз ўзингизда абсолют энергиясини процесс жараёнлари билан функционал даражаси бу дегани фикрлашингиз кўпаяди дегани эмас. Онгиз кенгейишни бошлайди. Сиз матрицадан бошқача бир келатган маълумотларни илғай олиш ҳолати янада ҳам бир уч уйғунлашади, кучаяди. Буни бут прямо ҳис қиласиз ва онгли даражада кўпроқ янада ёндаши сизда кучаяди. Поэтому бу нарсага прямо ўзингиз учун обязательно ёзиб олинг. И доимий равишда вот 3 ой давомида буни постоянно қилиб борсангиз, бу фақатгина сизга блага бўлади. Хорошо, девочки? Так, теперь шуна айтмоқчи эдим сизларга. Обязательно держим вибрации, да, қанақа держит қиламиз, ким маълумотларга эгасизлар, да, тело жуда ҳам муҳим. Айниқса переход даврида землениега ҳеч ҳам ўрин қилмаймиз. Да, земление қилдикми? И сразу, то есть ман сизларга қўрқувда яшашингизни хоҳламайман. Делайте это в удовольствие. Нимага қачон удовольствие қила оласизлар? Қачонки англия сейла, что сила гош есейла, сила клетка лалейлан энергиясы нима қаласыла? Йопасыла. Все, сізге энергоемкость йоқалады. Сіз қанчалик англий равышта йондаштез, бізді енгелі болса, ресурсли оқатланыш бар. Ушан обязательно корвалил, жүдеян бір толық малымат берген. В то же время группа бекорге түзілгені йоқ, да, бұл штракчылы үшін болады. Нима дұр енгелейлі болсам, нима дұрлан білмасейлі, савал жауаплы. Мені бір-бірейлі білім просто болышсейлі, и манам күзатып тұрама, коррекция болса, коррекция, озым фікірларым болса, тоғырлап тұрама, обязательно, с удовольствием. Поэтому бұнасан қылшидан қоқлаймын.
Очень важно бизаны вибрацияларымызды кодлар арқалы кем энерджитрипті бұлсы кодларын давам етіру расылы кем болмаген бұлсы обязательно берілген кодларын ішлатурилі да, исліге бұл бұл сөзі трансформацион қолат дейләні кенге етіріп, еңгеләштір береді. Бірінші чакраны качат қылыш кереді байтудым, давам етірілі просто ердан олып, тупа, да, вибрациялы дейтудым да бұны. Oyoqdan yerdan birinchi chakran doimiy ravishda har ertalab turdinglarmi как minimum 21 marta to'ldirib boringlar energiyaga to'ldirasizlar o'zingizlar это вибрация тоже bu сразу ko'rasiz birinchi chakra matrisani dasturlariga javob beradi sizning holatingiz qanchalik darajada o'zgarganini na moment тоже his qilasiz o'zingizni tetik his qilishni boshlaysiz это как siz gulingizga suv berdingiz gulingiz jonlandi да energiya berdingiz и o'zingizga o'zingiz energiya berib jonlantirasiz Qolgan hamma bilgan narsalaringizdan tashqari bu kompleksni podxod bo'lib hisoblanadi. Konechno же sizning holatingiz, sizning состояние, ya'ni qanaqa holatda bo'lishingiz juda ham muhimda. Вот состояние holatiga bizani hayotiy dasturlarimiz to'g'ri yordam beradi. Xursandchilik bilamizda energiya vibratsiyalarini oshiradi. Sizning holatingiz, sizning chakra maydonlaringiz qanaqadir obida dasturlaringiz bo'lsa, siz xursandchiligingizni tabiiy ravishda, sun'iy ravishda yarata olmaysiz. Это уже не будет качественная энергия, да, бу сифатли энергия бўлмайди. Поэтому, конечно, англи равишда ёндашинг ҳамма нарсага, но шакллантиринг ичингиздан прям ҳис қилган ҳолатда, да? Не так, чтобы там ичингиз жаҳлдор, а устингиз кулиш. Нет, так не работает. Вибрации не будут работать. Сиз ичингиздан прямо ҳаракат қилинг. Англи равишда ҳар битта вазиятга ёндашасиз, қабул қиласиз, да? И ўшани состояниезни шакллантирасиз, то ҳар бир вазият sizga berilgan stanarni planingiz bo'yicha har bir inson sizga berilgan ishlashingiz uchun narabotka uchun unga ham sizga ham ongli ravishda yondashib siz kirib ketmasligingiz sizga yengil bo'ladi va o'zingizni holatingizni shakllantirishni boshlayverasiz shakllantirishni boshlaganingizda sizdagi hayotingiz ham maydoningiz ham o'zgarib boradi bu juda ham muhim так hozir aytaman Так, теперь, и, конечно же, англи равышта, хама нарсаги яндашыш, да, и постепенно-постепенно бугунги кодларымызы, да, то есть, етсіда чакраге этибар берілады, да, байттик, да, айол кишіні сексуальны энергияда халатыны, айол кишіні пул энергиясыда халатыны, да, специально шынақы кодлар берамыз, айол кишіні матричны дастурларда, бу, ішта, айлада, фарқы йоқ, да, матрица билан боғлиқ бўлган сиз умумий ҳолатдингиз. Аёл кишини тана бўйича сиз ўзингизни қанақа ҳис қилишингиз. Аёл кишини қанақа овоз бериши тоже периндексация қиламиз. Овоз вибрацияларигача да бугун янада ҳам уйғунлаштирамиз, янада ҳам кириб кенгейтирамиз. Ўшу ўзимизда янги бир ҳолат, аёллик дастурларига мос бўлган кодлар орқали ўзгартирамиз, трансформация қиламиз, да. Айнан ўша энергиялар бўйича фикрлашингиз, ҳаттоки айна шу энергиялар бўйича вот ҳар тараплама, ҳар бир мелоч нарсада сиз ўзингиз аёл киши сифатида борган сари шакллантирасиз. Аёл кишининг воплощениясида келган олдинлар бўлганмиз. То есть бу воплощениеда бизнинг вазифамиз яратамиз ўзимизни бошқатдан постепенно. Поэтому бу процесс, бу жараён, да, ҳар бирмизда ячейкамиздаги 100% аёллик энергиясини йиғишимиз керак бўлади, да? Постепенно қанчалик даражада йиғиб боруvsangiz, бу сизга фақатгина благо бўлади. Кодлар ҳаммаси бу сизга копилка бўлади. Сиз копилкага йиғиб боруvrасиз, и потом уже секин осталик билан бу сизга ўзини бир процессни кўрсатиш бошлайди. Параллель равишда ҳам кўрсатади. Вибрацияларингиз баланд бўлса, жуда ҳам код сразу ишлашни бошлайди. Да, узизни қониқтиришингиз тоже очень важно, билямиз бу, то есть удовлетворение себя, то есть қониқтириш фақатгина бир овқатланишда или бир киимда эмас, да, бўлди биз уже унақа онгида эмасмиз, что киим кийдик, хурсанд бўлдик, мен ҳам уже унчалик хурсанд бўлмаймиз, да, биз. Бизга как будто бы янги ҳолат, янгича бир состояние керак, да, уже вот ичимиз, қалбимиз, вот
все-таки вот нема больше хам зур оқатлардан да на какой-то момент бу керек еді на какой-то момент біз бұнарсайды да то есть программа әлі шынақ еді азыр оңгемыз осы бар атқан сәрі біз уже яны да хам юқары бу вибрация біз біле хам оқанглихті біз енді ұшы вибрацияда яны да хам юқары вибрацияны орғангеміз келуатты ұшанен күчін как будто уже қуанық маямыз еді еңге нәрсеге барген сарталпын орамыз қоды шынақа удовлетворение то есть халатларыздың удовлетворение қылышты бу бір чекісі жарайған болады и обязательно бұ нәрсеге ахамет берейін халаттыз арқалы шәкелләндірген халатты өзізге ярдан берейін өзізіні удовлетворять қылышты ол бейчасыға мардия мәңге ярдан бері әрдіс дейді өзімай апсыз дейін қанықтырышны да вот потому что удовлетворение агар таки сизда қаниқ өзіңізден өзіңіз қаниқмасаңыз ойлада фарзандларыңызға болған мұнасабатыңызда да мына хатта ки ішіңізде қанақадыр гапырғаныңызда муамалада қаниқш хама жойда болуш керек бұны хамасын аста-секелдей билан яратасыз онгли равишта ёндашган ҳолатда и біз мана машу практикаларда борган сари бунда бор чуқурроқ-чуқурроқ кириб-кириб очиб бораверамиз мана mani praktikamda mana anchadan beri ishtirok etayotganlar bor-ku sizlar nima o'zgarish sezganmisizlar o'zinglarda ayol bo'yicha mana zulxumor marg'ubada bor mana 14 ta asosiy praktikadan beri man bilan birga sizlarda 14 ta qismli глубокий praktikadan beri bormi o'zgarish или йогму бар да вот и вот біласың бұл постепенно процессті да барған сары өзіңізді макеоныңызды вот 10% толдырдыңыз 15 20 30 40 и так далее и так далее поэтому бұл бір жарайон бір ячейканы 100% толдырмағаныңызша и дальше больше кетіп тұрасыз demak bizada aynan bir butunlik holatida tana his tuyg'ularimiz bizani ongli ravishda yondashishimiz bizani vibratsiyalarimiz aynan ayol kishi sifatida shakllanishimizda bir butunlik holatini yaratib beradi o'shaning uchun hammasi bir biriga bog'liq bittasini e'tibor bermasak biz xohlaymiz ham yo'qmi biling orqaga tortadi поэтому harakat qiling bir butunlik holatda ushlab turish kerakda и обязательно ahamiyat bering nima beryapsiz siz biling sizga shu keladida то есть yolg'on gapirdingizmi kimgadir ayollar да сразу yolg'on keladi sizlarga тем более сіз высоковибрационный сізлар ko'plaringlar раз shu praktikadamisizlar как минимумда sizda nima yolg'onlik berdingiz yolg'onlik keldida там nima yaxshi boshqa bir energiya berdingiz energiya olasiz har energiya har bir bizani gapirishimizda ham bizga bu jarayonlarda o'zini aksini ko'rsatadida вот sizlarga shuni aytmoqchi edim да и to'rtinchi formatda женщина какая она не будет зависима от мужчин да у нас juda ham ko'p hozir ayollarimiz mushinalarga bog'liq bo'lmagan но to'rtinchi formatda umuman deyarli bog'liq bo'lmaydi hamma narsada erkinlik bo'ladida ayollarda ham erkaklarda ham и siz hattoki ovqatlarni qilishdan ham ozgina o'zingizni tinchlatib ko'plar bilaman hozir уже bunaqa narsadan o'zlarini chetlatishyapti но sizda то есть siz borgan sari o'zingizni bir har taraflama mustaqil pul topishda ham уже o'zingiz mustaqil nima jarayonlarga tushasiz o'zingizga kiyim olishda ham это нормальный holat bo'ladi siz уже so'ramaysizda bilaman manimcha уже ko'plar unaqa emas но все-таки uchinchi format bo'yicha bu programma edida ayollar erkaklardan so'rash hozir уже unaqalar to'rtinchi formatda bu narsalar yopiladi уже зависает часто все еще зависает так birinchi chakrada rangsiz energiya berish kerakmi qizil rangli energiya beramiz qizil rangli yer qizil rangda yetti kunlik chakralar praktikasi juda katta yordam beryapti bu oynikini endi boshladim va shuni his qildim juda zo'r zarur ekan bajarishimizda девочки yetti kunlik chakralarni bajarish zarur это действительно так вообще mana judayam ahamiyat berdim кстати keyingi oy 1 ноябрьдан dushanba seshanba chorshanba 1, 2, 3, 4 ekan имейте в виду, вот 4-й как раз, пайшамбеге тоже келер, да?
Так что вот у кого нака болса, желание больше, хорошая возможность. Куаныктырыш. Ага. Озыны куаныктырыш, да. Хашунды холатларны хысқыламан, янында янги холатларны хохлейман. Да, айоликті озгарыш бар. Жуда фарқли. Да, сізні ям анака марқубы жудаян бір мақтагерндилам. Мохира. Төртінші чакрадаги оғырқли джой. Колымызны мушт қылып, Soat stil teskari aylantirganda og'rimay qo'yishlik nimadan? Da, praktikamizda bor, mana bitta blok bo'ladi-da. Ну, ahamiyat bering, agar действительно sizda og'rimay qolgan bo'lsa, это классное состояние, значит, sizda bloklaringizni, energokomlaringizni siz olib tashlaysiz degan. Agar действительно yo'q bo'lsa, это супер. Иногда yolg'on ishlatmasa bo'lmaydi. Но siz осознанныйсыз-ку, пока сіз матрицезге yolg'on ishlatmasa bo'lmasa, siz bilin, что сізге yolg'on keladi. Потому что энергияла вот biz shunchalik hozir borgan sar energiyalarga kirib boramiz, energiyalar bilan ishlaymiz ana. Tripda ishladinglarmi? Anaqa qilib sizga ishlatdim-ku, borgan sari yana yangi amaliyot kursimiz hali boshlangani yo'q, boshlanadi. Birinchi qismida emas, ikkinchi qismida bo'ladi bu narsa. Prima vot o'sha energiyalar bilan ishlaymiz, energiyalarga kiramiz, no energiyalar bilan ishlatishimiz bo'ladi. И вот shunaqangi bir his qilasiz buni, nima berdingiz, Marziya, nima bersiz, shunchalik tez qaytib kelishni boshlaydi bizaga. Bo'ydim siz ongli ravishda o'sha yondashasiz. Oyolg'on ishlatib bo'lmaydi-ku deyish, bu demak sizdagi ma'lum bir vaziyatlarni yecha olmasligingizni bildiradi. Да, ma'lum bir vaziyatlarni gapira olmasligingiz hali ham bor bu programmalarda. Demak, siz bu narsaga ongli ravishda yondashing. Хорошо? Ага. Да, почти уже год не могу лгать никому, даже по мелочам. Вот. Отлично. Беморны бирос купиртирип қорқсаңсан Это Мадзевзда гинеколог-врач-то. Это по третьему формату. Понимаете, Марзия, я проводкин гапис, все правильно, по третьему формату. Да, ну просто сыз, вот кура сыз, скалас сыз, он говорит, а что это сейчас? Вот сызге, довольно масли ги ерухса берас сыз, уши клиент изна, да, вот, значит, так нужно, дейсіз, да, получается, и дальше кита сыз. Ман, мысалчим, утрми манку, яздым икен бу кодланы, була яздмадым икен, да, действительно, ответственность бар манда. Натиже канака бар. Натижаны кимдан кутыма, мысалчим, агертик, енге бір инсан келді де группамызаге. И манда натиже болмады. Ман булама, что что-то не то. Вот маргуба натиже болмады десе, то есть у кодлан, маргубаны, мысалчим, зурхума болмасы, 100% код язасыли. Да, натиже болмады, це ман уже ойлап корыма, нама дно туркетті, потому что ман ишанчим барслик. А уляда уже, уляге ниспатан уже ишанчим болмейді, да, и там все, уляна процессы дабайтаман, да, то есть куйвара ман уляна юршиге. То есть сіздам уши нарсаларизна озизда прямо анака калып чықин. Даволанш, даволамаслиге, сіз копрақ озизгену копрақ яхшы боласыз, но, видимо, бу информацияланы олвасызмы, озизге қайтып ёлған келішін фахламисыз кубу энерген, значит, есть выход, енге бір намаге өттен техникаге. Иткулик чакраланы өткен ой 11-де қылышны башлагенді, бу ой 1-де башласа боладымы? Болады, болады, башлауырин. Можно иногда. Orada 3 hafta ketsin deyman joylanishiga, no qarang, birinchida boshlasa bo'ladi, потому что joylash kerak-ku programmalar. Hayotingizdagi ma'lum bir dasturlar, ta'na bo'yicha nam ili tam nimadir holatda tezlashib ketsa qo'rqib ketmang faqat, хорошо? Просто qabul qilib ketavering. Потому что 3 hafta davomida joylashadi-da hamma narsa. 21 kunda aytaman-ku hamma narsani. Вот знаете, да, девочки, o'shaning uchun 3 hafta berilgan. Вот. Ну что, саволлар бар ма? Еще. Новенькие есть вопросы у вас? Вот. Кто у нас? Нилюфар, Мухаддас, Нигора, Ситора, да, я вас тоже не видела. И Роду я знаю, она была у нас в Энджитрипе. Дельбаром тоже, оказывается. Вот, видите? Вопросы Барма?
Demak, biz bugun bir butunlik holatida faqatgina 4-chi chakraga emas, faqatgina pulga emas, faqatgina seksualnostga emas, faqatgina ongimizga emas, butun 7-ta programmamizni perindeksatsiya qilamiz. 7-ta programmamizni perindeksatsiya qilishda harakat qilinglar, bitta-bitta maqsad, zadacha qo'yamiz, ko'p qo'yavormaslik asosiysi o'zi keladi. Nima uchun? Yanada ham transformatsion jarayonlaringiz kuchayib ketmasligi uchun. Da, mana bunaqa bo'ldi deb, keyin bunaqa o'zingiz bo'ldi, bularni praktikasi ishlamas ekan deb ketvarmaylar. Nimali ketvarsanglar ham sog' bo'lsanglar bo'ldi. Roziman. Да, самое главное все во благо. Просто славно огохлантировала. Ну, это наш легче, о чем думаю. Видите, как бывает. Да, девочки? Ну, вот так вот. Короче, начинаем. И в любом случае, начинаем все равно гапра олышна, бошлашна. То есть англира, что ёндашин, гапра олыш керелегіні, да, хстуйгуларизны, или уйфикрларизны гапра олыш керелегіні. Хысқыла олышны хам, хысқыла олыш дәрежесі, нымадыр болу ваттым, шошылмей, хысқыла олышны хам, өзізге ён берін, ярдан берін, хысқыла олыш жізге тоже. Или там бір, англиш жізге хам, англишке рухсат берім, андып хам, тоже аны қақылей. Ну, жарайонларызды. Сізні, айол кішіні, асоси программасы бұ терпение и принятие. Бұ қабол қылыш ва сабыр. Да? Наработка ең асосисы. Erkak kishilarimizda o'zini programmasi bor-da, ularda ular ayol kishi bo'lib kelishganda, o'shaning uchun ayniqsa ahamiyat beringlar, ularda prima как будто бы, nima, qo'rquv ham bor-ku, ayniqsa bizning mushkoy o'rkelarda, tipa как nima, mushkoy dostoyenstvosiga tegmasligi uchun сразу o'q qilib turib olishadi, qo'rqish anaqasi bor-da, видимо, подсознательно ayol kishilik energiyalari bor-da ularda ham, что mashinaqa qilib ularda prima o'zini himoya qilib turishadi-da. Вот. А bizda наоборот. Я тебе покажу, да, потому что тази бывожды уже, блямс, если что. Да, кому нужно, то и останется. Благодарю, Джон, действительно так. То же самое и вашим клиентам. Кто кому нужно, тот и будет доволен, Арыш, понимаете? Вот, поэтому Йолган Мас именно наоборот, благие энергии либерасис, благие энергии лакайт шучен. Это законы Вселенной, что даешь, то и получаешь, да. Поэтому мы учим людям хом дышать. Ресурсы нарса берсин, ресурсы нарса большие учим. Это всегда, это факт, и это работает. Это быстро работает. Тортенч формата иногда тезишлида, потому что энергия для тезишлида. Вот высокие вибрации для хама нарса, код для хам тезишлад китали, да? И мам на как халат лям кобиштем. Хозер бир нарсаны ойлодим, шу нарса болды дейди, да? То есть высшая сразу информация подавать клады уже халат. Hali paydo bo'lmasidan turib sizga informatsiya keladi. А потом уже bu vaziyat ro'y beradi. Это высшее я. Oldinlab sizga сразу chub etib informatsiya tashiydi. Понимаете? Вот так вот происходит. И это, я знаю, у многих девочек сейчас так есть, потому что вот, ну, я, блин, копче видела. Вот, поэтому бушнака. Так. Ну что, готовы? Ага, ну вот өзіңіз яхшырақ боласыз ко, главное сізге айттік, да, Марзия жаным, и дальше уже өзіңіз процессізді, өзіңізге құлай қылып, қолаттызны еңгеләштірадыған қылып, события матрицесіне еғасыз, да, айнан клиентлариз білен матрицаны еғы борасыз, ұйғайорлариз білен, да, Так, девочки, милые мои. Процессов очень много. Давайте тогда начнем. Баш-баш молдагом заны ёпамыз. Утырып қаладыган практика болады бу. Нигорочка хаватырамыз сіз болады. Сіз бірінші күн ёмо қиналдыз. Көрмегенімді манчадан бер бұны қиналген адам. Прям со всех сторон қиналдыз. Отырып қыламыз, да? Баш-баш малдағымызаны йопамыз. Да, ока, хорошо. Козымызаны юмамыз. И просто
qornimiz bilan kindigimiz bilan nafas olishni boshlaymiz. Manda shunaqa bo'ldi, tushimda ignani tashlagan ekanim, kunduzi uydan igna topib oldim. Ну, тоже вышая через сон подает. Может быть, и такое тоже, да? Сізге? Боляды такое. Давайте. Баш-баш малдағымызан юпамыз, козымызан юмы бажарамыз. Девочки, еще раз повторяю, носки да дамасымыз, айнықсы бүгінгі практикада бүджудеям мұхам. Заколкалян ечамыз, сочымызан ечамыз. Марқубычка ечен чочизы. Біләсіз мі? Айыр чочизыны ечсіз, да 6-чи чакрадагі энергия олыш информациялар зейінгілешады. Агердегі чочизы, мана машу айнан чип джойге ехсіз, сізді концентрированная энергия, яғни ұшы жойге жамлисіз бұ энергия, демек сізге ұй фікірлерізді жамлаш үшін бұ керей болады. Агердегі сіз расслабленный холетті боламандысыз, сочез еғасыз, манам бұ ерді энергия еғалмейді көш 6-чі чакрада. Ис үшінді сізді расслабленный состояниені болыш холетті на еңгетлені ердан берасы өзізге. Вот видите, у меня везде ручки. Вот. Это я так пишу. У меня других вариантов нет пока. Вот, у меня везде ручки. Ну что, девочки, давайте. Козымызан юмдик, корнымыз бран, егермабар марта, нафас олышны башладик. Вдох осознанно, шошмеймыза, браз кундалини энергиясын қысамыз, алдымызан қысамыз, с благодарностью, с принятием. Вдох, выдох, вдох, выдох. Барбутулик холатыны күчейтірамызы хазыр. Айнан айолик дастурларымызы да. Айоғларымыз ерге тегіп тұрш керей, товонларымыз. Спинка прямая, лопатки прямо, кіте күрегіміз бір-бірге дейәлі тегіп тұрген дейк болыш керей, да? Прям шынаға дәрежеде спинка прямая болыш керей. Чипіміз осмонге қаратылынген болыш керей, да? То есть программа, обеспечение, да? То есть программадан ұзатыш маркезі чипіміз, ұшынды энергиялі біле хамоханглікті болады. И вот шублян бірге напряженный массыз, но тоғыр отырыпсыз. Поточный холатта нафас олып чықарин. Глубокий вдох, выдох, глубокий вдох, выдох. Егірма бір мартта асосынаны ойлай ралышта. Дух, выдох, ритмологияда, да? То есть, өзізі оды нафас алшыз болсын. Тарасын тікірайды, тарасын тікірайды, тарасын тікірайды, тарасын тікірайды. Нам да, да, ойоқ. Иньян холатты болса болды. Йоқ, ойоқ, иньян холатты дамас нерзе. Бұ практикада имена тоғыр отырып алшыз керек. Ойоғы стоғанды тұрш керек. Ер энергиялар білан бірге. Болгенлер холатты зіңіз қылейін. Қанақа холатты сіз. Таны қанақа холатты. Просто өзіз үшін қыс қылып, әңгіләп чықейін. Нама қыс қылып асыз? Исі қылейік ма? Энергиялар қыс қылып асыз ма? Қыс қылың бұтон таңаны жарайонларыны. Тортыншы чакраны қыс қылың. Оңгезіні қыс қылың. Прост қыс қылышыны, әңгіләшіні өзізді шәкелләндірін. Максимал дәрежеді. Максимал дәрежеді. Ойоғдан теппеге қарап назарезіні солып чықын. Қар бір жойыз білін, просто дұққат қойып чықын. Нафас олы бір мартыда. Тананы максимал дәрежеді бош қойын.
maksimal darajada o'zingizni bo'sh qo'ying va nafas olib chiqarishingizni davom ettiring. Tikrasin tikraydi. Еще раз butun organlaringizni nazar soldirtirib chiqing. Minnatdorchilik ila har bittasiga nazar nafas olib chiqsangiz, organlar biroz anaqa bo'ladi. Yengillashadi, to'g'ri, raslableniya bo'ladi sizda, organlaringizda, o'zingizda. Agar tanada qattiqdir og'riq sezayotgan bo'lsangiz, sразу sariq rang bilan nafas oling. Emotsiyalaringizni his qiling. 4-chi chakrangiz qanaqa his qilyapti o'zini? Глубокий вдох, выдох. Состояние, холят из я, ахамян бери. Нафас олып чыгарган изде, терис канака реакция билдирватты, англи. Осознайте, как воспринимает ваше тело ваш вдох и выдох. Вдох, выдох. Осознавайте. Англий, не маляр болева тетаниста. Глубинный рог крин. Просто осознаем. Шун челик англий. Так раз, так крин. Харбор чакра. Бля, нафас олипчкасыз. Ок, рангда, етті мартады. Глубокий вдох. Котизна кстиз, алдизна кстиз. Выдох. Глубокий вдох. Выдох, корон, и чиге тортилади. 7 мартадан. Максимал даражада поточный холатта болишни давом эттиринг. Узулхумар спинка прямая. Азгина букчейгансиз. Позвоночник тор болиш керек. Бош башмалдогимиз ёпиб. Har bir 7-chi chakragacha oq rangli energiyani nafas oldiramiz. Давайте. Kim videoni yoqsa yoqursin, ko'raman ularni. Tikrasin, tikraman. Негорова сегодня не видно в видео. Вот. Теперь видно. Вот, Мазур, у вас тоже видно. Отлично. Давайте. Ручки на ладонь, на коленях. Не надо поднимать. Тело должно быть расслабленное. Коллярмыз, тизалярмыз, усты больше кереда. Спинка прямая. Тоғыр отырвали. Нильфар, тоғыр отырганысыз. Йон башлап тұрмагансыз. Тоғыр отыршыз кереда. Все, отлично. Мы просто кишеген холатты корвом манды. Все, отлично. В следующий раз обязательно как минимум бежевый ранг ямаза. Хорошо? Вибрация влияет. Ким, рангледа. Как минимум. Все. Молодцы. Все. Глубокий вдох, выдох. Еттенчи чакра гече нафас олышны. Даометр ваммаз. Буш кояс озизны. Секрет такой. Включение цивилизации. Секрет асинтекрика. Глубокий вдох, выдох. Активно. Калышно. Давай тренинг. Тарасинтекрика. Асинтекрика. Секрет асинтекрика. Максимально дороже. Это больше кое-что. Джудея мухом сызна. Ага. Все отлично. Тарасинтекрика. Хорошо. Терасим такой. Глубокий вдох, выдох. Немножко напряженность в нильфар. Бошку ему здесь, не? Терасим такой. Глубокий вдох, выдох. Еттеге чекалю болдис. Козизны очмейн. Умуман очмаслики харакет. Максимал дараджеде узизны бошку им. Корым блен. Туғры нафас олышны давам етрамыз. Корым блен. Глубокий вдох, выдох, корм, ичкарыге кирады.
fikri. Energopotochniy holatni o'zingiz uchun yarating, tarasin fikri etatos 7-chi chakrani to'ldirganingizdan keyin fikri etasin fikri ketadigan. Mhm. Fikrosin fikri ketasin. Sizlarga energopotochniy holatni hozir energiyalar maksimal darajada yuboramiz. Tarasin fikr o'tasin fikrsiz qabul qilishingiz kerak bo'ladi, darkor bo'ladi. O'zingizdan tirqisin fikr o'tasin fikr qatatasin fikr. По женскому полю цивилизация то bo'sh qo'ying, o'zingizning ovozlarga yengillar ahamiyat bermang. Hozir va shu yerda holatida bo'ling. Nafas olishingiz yengil bo'lsin. Hozir va shu yerda bo'lsin. Tirasin patok uzatilmayapti. His qiling. Patochniy holatga kiring. Kim kira olmagan bo'lsa, shunchaki nafas olib chiqarishiga e'tibor berishni davom etsin. Tikirasin, tikirib ketadi. O'zingizni, tanangizni his qiling. Maksimal darajada bo'sh qo'ysangiz, tanangiz harakatlanishi ham mumkin bo'ladi. Shunchaki kuzating. Ongli ravishda yondashing. Tirasin tik. Posta anglisiz holatingizni, tanangizni agar diskomfort holatda o'zingizni his qilayotgan bo'lsangiz, biroz cho'zilib olishingiz mumkin bo'ladi. No yana qo'lingizni, bosh mallog'ingizni yopasiz. Maksimal darajada bo'sh qo'yishingiz kerak o'zingizni. Tikirkatasin tikir. Minnatdor bo'ling hozir va shu yerdagi holatga. Minnatdor bo'ling sizga energiya uzatayotgan har bir sivilizatsiya jarayonlariga. Energiya his qilar, energiya potoklarini his qiling. Tana qanaqa darajada reaksiya bildiryapti? Tana qism tukurkata, asmi tukurkata. Energiya uzatishlarini, так продолжаем активизируем энергополет. Faollashtiramiz energiya maydonlarini oqimini sizlarga uzatishni. Глубокий вдох. Vazifangiz faqatgina nafas olib chiqaring va quloq soling sizga berilayotgan maydonlarga va informatsion maydonlar, ma'lumotlar manbayiga. Tikirakosim, tikirakatasim, bo'sh qo'yasiz, glubokiy vdoh, vydoh. Qanchalik maksimal darajada his qila olsangiz, qanchalik sizdagi tanangiz sizga har qanday o'zini vibratsion jarayonlari ila ta'sir qilib, reaksiya bildirishi boshlasa, sizdagi jarayonlarni siz his qila olishingiz jarayoni bo'ladi. Bu siz uchun anglagan, his qilgan jarayonlaringiz tezlashganini bildiradi albatta. Tikirakosim. Глубокий вдох, выдох. Продолжаем. Потокларны қабыл қыламыз. Қорын білен аффас алышыны башлаймыз. Эй, давам етрам. Тикрекасын тикрекасын. Осознаем. Англиямыз, клеткаларымыз қанаққа тасыр қылғатты. Тикрекасын тикрекасын тикрекасын. Energiya майдонларыны бірінші чакраге юналтырамызы бізі. Сіз ахамият берін, хыс қырын. Birinchi chakrada hozirgi holatda vibratsiyalar bilan birga hamohanglik nafas olishni boshlang. Глубокий вдох, выдох. Глубокий вдох, выдох. Сізні асосіз. Hozirgi vazifangiz 7-chi zonadan trakasin biz uzatayotgan energiyalarni 1-chi chakraga olib kelish. Ya'ni 7-chi chakradan energiyalarni oq rangli energiyani 1-chi chakraga olib kelasiz. Biz esa uzatishni kuchaytiramiz sizning maydoningizga. Davom ettiring 7-chidan tushirib borishga глубокий вдох 1-ni o'ziga tushirasiz. O'zingizni oddiy nafas olish ritmologiyasida o'zingizni nafas olish jarayonlaringizni davom ettirgan holatda ne bo'yicha qo'rqmay hammasi joyida takasin takar har bir jarayon takasin takar biz nazoratda olib bormoqdamiz. Bu sizga faqatgina tusiga jarayonlaringizni kengaytirishga ongingizni takasin takar takasin takar yanada ham faol bo'lishiga katta yordam beradi. Ayollik jabhasida takasin takar. Все, давай, практика, да, намакаешь, мы заняты. Глубокий вдох, выдох. Бренча чакра, да, подальше на башлин, дымай. Сыз айоль, сыз айоль, болит келдингис. Бренча чакра, на маге джо берет, сексуальная энергия, финансовый майдон ларге, в материальный мир, да, гис, на джарайон ларге, я не матрица, да, стур ларге джо берет. Антсерия, сынты коротко. Чакра, ингизна, 7 марта, на фаст
olib to'ldirganingizdan so'ng 7-sini ushlab turasiz va sog'a strelkasi bo'ylab aylantirasiz. Глубокий вдох, sog'a strelkasi bo'ylab aylantirasiz. Tikrayasiz, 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 tikrayasiz. Ushlab turibsiz, yig'dingiz energiyani qo'yib yubormaymiz va bitta maqsad qo'yamiz. Seksualni energiyada ayol sifatida nimalarga erishmoqchisiz? Bitta asosiy maqsad qo'yishingiz kerak. Ushlab turing. Ushlab turing energiyangizni. Biz esa sizga yordam bermoqdamiz. Arasimda harakat. Yig'ing, maqsad qo'ying, energiyangizni ushlab turing va sog'a strelkasi bo'ylab aylantirishni davom eting. Глубокий вдох, nima qilmoqchisiz? Maksimal darajada seksualni energiyani sifatli bo'lishini xohlamasin. Seksualni jabhada nimalarga erishmoqchisiz? Ayol sifatida. Hamma o'ziniki. Bitta maqsadini qo'yadi, ushlab turib va qo'yib yuborasiz birinchi chakrani o'ziga. Yana bir bor energiyalar 7-chi chakradan to'ldiramiz. Yetti marta to'ldiramiz. Yetti marta to'ldiramiz. Yettinchi marta to'ldirib, yettinchisini ushlab turamiz va yana bir bor qo'ygan maqsadingizni yana bir bor takrorlaymiz. Har bir insonda, har bir ruhda o'zining maqsadi. Balki sizda haqiqatdan ham seksual energiya sog'lig'ingiz bo'yicha qanaqadir ta'sir qiladigan jabhalar va jarayonlar bor. Albatta buni inobatga oling. O'zingizningin o'zingiz qo'ying. Albatta sizga yuqori ongingiz o'zingizga kerakli bo'lgan sharoitni ko'rsatadi. Ushlab turibsiz, 7 marta sog'a strelkasi bo'ylab aylantirasiz va ronka qilib turasiz, harakatasini tukur. Maqsadingizni yana takrorlaysiz. Yangi maqsad qo'ymaymiz azizlar. Faqatgina shu maqsadni davom ettiring, kuchaytiring. Yetti sekund ushlab turdingiz va maksimal darajada qo'yib yubordingiz. Bo'sh qo'ying o'zingizni. Biz esa sizni balansirovka qilib turishga yordam beramiz. Rasmda kreditda tasvir turibdi, tasvirda kreditda. Sendenta ansetda kreditda tasvir turibdi. Ante bo'sh qo'ying o'zingizni. Energiyalar tarqalsin, joylashsin. Tasvirda kreditda qara. Yana bir bor 7 marta to'ldirishni davom etamiz. 7-chi chakradan asinta kerak. Yana shu maqsadingizni aytasiz. Rasmda kerak seksual maydoningiz. Yana shu maqsadingizni qaytarasiz. 3 marta har bir maqsadga e'tibor berishni boshlaymiz. Bir maqsadni sizdan iltimos qilamiz, maqsadingizni o'zgartirmasligingizni. Bu juda ham muhim. Asinta kerak aynan seksual dasturlarda nimalarga erishmoqchisiz? Nimalarni siz o'zingizda yechmoqchisiz? Da o'shalarni ham hammasini hisobga olgan holatda yagona maqsadni yanada ham kuchaytiramiz. Глубокий вдох, 7 sekund ushlab turamiz. Yana bir bor nafas olvaring, chiqarmasdan nafasni. Vdoh, yana bir bor nafas olvaring. Ko'tingizni va oldingizni qisishni davom etgan holatda sekretasin sekret va qo'yib yuboramiz. Takatakatasin tukrakototot. Bo'sh qo'ying, holatingizni his qiling. Senasin deyatakotot. Davom etamiz. Rasmda kerak. Yana 7-chi chakradan endi pul energiyasi bo'yicha 1-chi chakra 3ta asosiy dasturga e'tibor berishini hammangizga ma'lum. Rasmda kasinda ko'r. 7-chi chakradan oq rangli energiya pul bilan bog'liq bo'lgan nima javob? Hammada o'zining sifatida sizga pul maydonlari oshishiga katta bir yordam beradigan 7 sekund ushlab turasiz. Yig'dingiz, yana bir bor yig'dingiz. Nafas chiqarmaymiz. Yana bir bor yig'dingiz. Nafas chiqarmaymiz. Sog'a strelkasi bo'ylab aylantirasiz va qo'yib yuborasiz. Bo'sh qo'ying o'zingizni. Energiyalar tarqalishiga ruxsat bering. Sekret, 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 sekret
сілте рәсім керек асынды көреді. Выдох максимал дәрежеді бұш қойын өзенге. Шу қолатыны яны ике бара тәкрарлыйымыз. 7-ші чакрадан 7 марта энергияны алып келіп, худу шу мақсадызны қайтарасыз 1-ші чакрада ва қойып юбарасыз. Хар икеле халатты хам ягана мақсадны болышыны сізге тәксия қыламыз. Арасын тікерейді, асын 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 Aynan ayolligingizni ochishda ayollik holatini shakllantirishga o'zining ahamiyatiga, o'rniga ega bo'lgan dasturlarni faollashishiga katta ahamiyatga ega bo'lgan jarayonlarni o'z qobig'iga olgan bo'lib hisoblanadi albatta. Sekret asmini ko'ring. 7 marta qilib bo'lgandan keyin o'zingizni bo'sh qo'yasiz, maksimal darajada bo'sh qo'ying o'zingizni. O'zingiz holatingizni o'zgartirmagan hol. Hozir va shu yerda holatida davom ettiramiz. Слышно меня, Гунарчик? Красненько, коротко, красненько, крикотасненько, коротко. Ага, все это ура. Ага. Продолжаем. Давай митрамыза. Бірінші чакрада толдырганымыздан кейін пул энергиясыге мансуб болген халатларымызан. Енді халатымызан, диққатымызан матришіні дастурларге. Қанақа аял болышыны хақылырдық, шуларге қаратамыз. 7-ші чакрадан яна бір бор, 3 маратабадан, 7 мартадан ақырайлы энергия білен бірінші чакраны толдырып, шу халат ва шу мақсатны айнан матрицада, мұнасаба Atlarda, ishda, oilada, yoki bo'lmasa ona sifatida qanaqa ayol bo'lib holatda shakllanishingizni xohlar edingiz. Maqsad qo'yasiz va maqsadingizni ushlab turgan holatda 7 marta varonkaga varonkada aylantirasiz, sova strelkasi bo'ylab va qo'yib yuborasiz bu maqsadingizni ham takrorlasini takrorlatadi. Глубокий вдох, подаём энергию, активизируем токсин токрукан, тетесинтетета. Секрет асинтокрутета, синтекрета, синтетета, тотокрета. Скрута синтетета, да. Атата, выдаём вибрации, тро бош койлар, уделяна тросин токрута, синтекрета, така синтекрет. Интересен, глубокий вдох, выдох, корм, блин, нафас, олишин, дометин. Онка, харбор, я тусданки, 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 я Жойли тана, хатты қоматли, хамады озыны ке. Албатты, узенгізіні қолат денгізіні кәш қылген қолатты, узенгізіні мақсад денгізіні қоясыз. Хар бірінгізді узенгізге ереші. Айолик илі, айолик етасыр қыладыген мақсадыны кәш қыласыз. Тіркісін тікірекет. Еттінші чакрыды, энергия оқымларыны түшірішіні башлаймыз. Тұрсын тікіру, татасын тікіру. 7 марта түшіреміз. 2-ші чакраға түшіреміз. Ақыр әңгілі энергия, глубокий вдох, выдох.
qorin ichiga tortamiz g'ubokiy vdox va 7 marta davom etamiz. 7-sini arasini tiqib, varunkaga o'xshab aylantirib qo'yib yuboramiz. Maqsadni aytgan holatda. Maqsadni aytib, ko'proq ushlab turing. Qo'rqmang ushlab turishga. Rasini tiqib etasini tiqib va qo'yib yuboring maksimal darajada. Rasini tiqib etasini tiqib va tanani qanchalik darajada siz yaratayotgan uy xayolni siz yaratayotgan yangi holatni qabul qila olmadi. Qanchalik tana yangi holatda tayyor, yashashga tayyor. Bloklar bormi, yo'qmi? Qarshiliklar bormi, yo'qmi? Og'riqlar bormi, yo'qmi? Darhol bularga ahamiyat bering va maksimal darajada bo'sh qo'ying. Tirkisini kreditasini tana darajasini o'sintikora. Albatta, e'tibor bering. Nimalarni qilishni xohlayapti tanangiz? Bering o'sha holatni biroz bering. Tarasintikora yengillashgis kelyapti. Bo'lsa yengillashing. Qoqvargis kelyapti. Bo'lsa qoqing o'zingizni. Bo'lsa o'ynagis kelyapti. Bo'lsa biroz o'yinga tushing. Tarasint biz sizga ruxsat beramiz. Vaziyatdan foydalaning. Ayniqsa holatingizdan chiqib ketmasligingizga sizga tavsiya qilamiz. Holatda turish bu juda ham muhim. Tikresin tikrota tasin tikrota. Va yana qayta o'sha holatda o'sha tana holatida tasin tikr o'tirib olamiz. Tasin tikrota. Zero tasin tikrota nafas olishni davom ettiramiz. Turasin tikrota tasin tikrota tasin tikrota. Tarasintik. Uchinchi zonaga, tarasintik kirib, uchinchi chakraga, tasi energiya. Ularni 7-chi chakradan yig'ishni boshlaymiz. 7 marta oq rangli energiya bilan, mayillik bilan kirg'izing. Bir yana maqsadni qo'yamiz. Siz uchun nima muhim? Rod dasturlarda. Onalik dasturlaridanmi, karma dasturlari muhimi juda ham ayollikni shakllanishida. Hammani o'ziniki, hammada o'ziniki keladi albatta. Yoki rod bo'yicha bog'liq bo'lgan sizda qanaqadir dasturlaringiz bormi? Rod bo'yicha o'zingizda qanaqadir ayollik bo'yicha shakllantirgan bo'larmidingiz? Qo'ying, o'sha dasturingizni qo'ying. Dasturingizni qo'yib ushlab turing 7 sekund oq rangli energiyada. Yana bir bor nafas olib ushlab turing 7 sekund. Yana bir bor nafas olib 7 sekund ushlab turing. Jami 21 sekund bo'ladi. 3 qismga bo'lingan holatda ushlab turib, maqsadingizni his qilgan holatda 3-chi chakraga yoyib yuborishingiz darkor bo'ladi. Tarasint kreta, tarasint krota, tarasint kreta, tarasint kreta, glubokiy vdoh, vydoh. Va bo'sh qo'ying o'zingizni. Tarasint kreta, tarasint erasint kreta. Biz bilan birga bo'ling, tarasint kreta, kota kota, tarasint bir energiyalarni. Tarasint kreta quloq soling, his qiling energiya maydonlarini. Tarasint kreta, tarasint kreta. 4-chi chakraga o'tamiz. His tuyg'ular, sevgi munosabatlari, sizni asosiy ayol sifatida shakllanib, sizga yordam berayotgan qismingiz bo'lib hisoblanadi. 7-chi chakraga sitka, tatasinda qoratasinda o'toklarni tushirasiz. 7-chi chakradan 4-chi chakraga 7 marta to'ldirasiz. Oq rangli potoklarni. Glubokiy vdoh. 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 His qiling. O'zingizni his qiling. 7-sidan maqsadingizni qo'ying. O'zingizni his qilishingiz bo'yicha aynan ayol sifatida nimalarni siz o'zingizda bo'lishini shakllantirishni xohlaysiz? Bitta maqsad, albatta, oldingiz va ko'tingiz qisilgan bo'lishi kerak. Qisqim taqasim tikora ko'tasim tikora. Ushlab turib siz 7 sekund. Yana bir marta nafas olvaring, yana 7 sekund ushlab turib, soha strelkasi bo'ylab aylantiring. Maqsadni aytgan holatda. Shartsiz sevgi yoki bo'lmasa his qilishni boshqacha xohlaysiz. Yoki o'zingizni ayol sifatida ko'proq o'zingizni his qilishni xohlaysiz. Hammada o'ziniki. Kimda nima chiqsa, o'sha sizni dasturingiz. Siz hozirgi kunda siz tayyor bo'lgan dasturingiz bo'lib hisoblanadi. Aynan shu dastur siz uchun eng kerakli, eng maqbul, kerakli holat bo'lib hisoblanadi. Ushlab turib siz 21 sekunddan keyin maksimal darajada bo'sh qo'ygan holatda qorinni ishlatgan holatda ichki tortamiz va nafasingizni chiqarib yuborasiz. Bo'sh qo'ying o'zingizni.
bo'sh qo'ying o'zingizni. Tikrayasiz, tikrayta, tasin tikrayta. Biz energiya potoklarini kuchaytiramiz biroz. Tirsin tikrayta, tatatsin tikrayta, tasin tikrayta, tasin tikrayta. Tikrayasiz, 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 tikrayta, tasin. Tarasin tikrayta. Ясын тикрата татыс күрте тасында. 5-нче чакрага этибор беребез. Тирсин тикроко, сын тикр. 7 марта яна бер бар толдырабыз энергияларны 5-нче чакра белән. Иң асосый чакралардан бире. Сез канчалык аваз беришегез, канака вибрацияләрдә булышыгыз жүдә хам мөһим булып хисапланады. Тисә тирасын тикр. 7 мартта энергияларны толдырасыз. Тикр катыкасын тикр отасыз тикр кат. Выдох, вдох, выдох. 7 мартта толдырып яна бер асосый максат 5-нче чакра буенча гапра алышкы таалуклы булган. Хаммада үзенеке. Хохлаган maqsadlarim ravon gapira olishim yoki har bir gapimda ayollik vibratsiyasiga ega bo'lishim. Hamma do'stniki o'zingizni, o'zingizni yagona bir maqsadingizni qo'ying. Ushlab turing, 7 sekund ushlab turasiz va sog'a strelkasi bo'ylab voronkaga aylantirib, aylantirasiz doimiy ravishda. Xohlagan zvuk ovoz, sizni tovushingiz, mani tovushim nejni, mani ovoz chiqarishim betakror holatda. Har bir ovoz chiqar har qanday bir holatdan betakrorlik ila ayollik energiyalari ila to'plangan, jamlangan hammada o'ziniki o'zingiz his qilgan holatda joylashtirasiz. Ushlab turasiz yana bir bor. Yana bir bor nafas olvarasiz, sog'a strelkasi bo'ylab aylantirib va maksimal darajada qo'yib yuborasiz. Qorinni ichiga tortgan holatda nafasingizni chiqarib yuborasiz. Fikr ketgan sinib ko'rdi. Terasini qarat. Asunt krokotot va his qiling o'zingizni. Nimalar bo'lyapti? Angling, holatingizni angling. Maksimal darajada bo'sh qoling o'zingizni. Krasintera. Tanangizni his qiling. Nimalar bo'lyapti tanangizda? Angling. Tikrakan, tikrakrosin tikrakat. Tanangizni holatini qanchalik darajada tana qanaqa strukturada qanaqa holatda nejniligingizni his qiling. O'zingizni nejni strukturali ayol ekanligingizni his qiling, mayinlikni his qiling. Takasini takrorlasin takrorlasin. O'zingizni xohlasangiz achomling, his qiling o'zingizni qanchalik darajada mayin strukturaga ega ekanligingizni. Angling va his qiling. Takasini takrorlasin takrorlasin takrorlasin. Kuchaytiramiz biroz potoklarni. Yana bosh og'rig'i kimda kuzatilsa, suv ich va ichib yuborishlarni tavsiya qilamiz. Takasini takrorlasin takrorlasin. Tanani his qiling. O'zingizni yana bir bor mayinligingizni his qiling. Mayinlik energiyalarini shakllantiring. Tirasin tikor, asin tikor. Sevishingizni his qiling. Bo'sh qo'ying o'zingizni. 6-chi zonaga o'tishni boshlaymiz. Ongimizga, anglash darajamizga javob beradigan asosiy chakra. Yagona bir maqsad qo'yamiz. 7-chi chakradan 7 marta to'ldiramiz. Biz qanchalik darajada anglash jarayonini ayol sifatida, ayollik energiyalariga ta'sir qiladigan, qanchalik darajada siz shakllanganini, shakllanishini qanaqa xohlashing, qanaqa xohlaysiz, aynan bu tajribada qanday ayol, qanday ong ayoli bo'lishni, o'tishni xohlaysiz, sizni bu vazifangizda, bu voplashenidagi siz ssenariyingiz bo'yicha o'tayotgan jarayon va davrlarda qanday holatda o'tish, qanday ong holatda o'tishni xohlaysiz? O'zingiz uchun yagona bir maqsadni tanlang. 7 marta to'ldirib ushlab turing. 7 aylana hosil qilgan holatda markazga yig'ing bu energiyani. Ushlab turing. Yana bir bor yig'ing 7 sekund ushlab turgan holatda. Va yana bir bor yig'ing. Maqsadni takrorlang, albatta takrorlang azizlar. Maqsadni his qiling. Ko'ring, o'zingizni shu maqsadga shu maqsadlarni egasi ekanligingizni his qiling. Sizlar shu maqsadlar cheksizlik ila har bir markazda shakllanganini his qiling. Glubokiy vdoh ushlab turib siz va qo'yib yuboring. Ansikrasinda kresinda ko'rata tepasinda kareta tasinda ansirada. Molodsiy. Intorsinda kar maksimal darajada bo'sh qo'ying o'zingizni. Sinda karatada. Tanangizni his qiling.
balki transformatsion jarayonlar boshlanadi sizda. O'zingizni bir gul sifatida ko'rishingiz mumkin. Bu ajoyib holat. His qiling. Qanday kimda jarayonlar bo'lsa, illyuziyalaringizga ruxsat bering. Anglashlar. Ya'ni o'zingizni tasavvuringizni yo'naltiring. Bir qism tikayotasini ko'rib, ikkinchi tikir qatdasini ko'rib, qatsin tikir qatdasini tikir qatdasini ko'rib. Tikirtasini tikir qatsin. Interesan. Onceratusini angling o'zingizga anglashga ruxsat bering. Aynan shu anglash jarayonini kuchaytiring o'zingizni ayol sifatida. Hamma o'zini tasavvurida. Tikirasin, tikirasin, tikir. Ser, endi maksimal darajada bosh qo'ying o'zingizni. Tikirasin, tikirasin. Tikirasin, bosh qo'ying o'zingizni yana bir bor. O'zingizda balans va harmoniya energiyasini topib oling. Kiring o'sha holatga. Hozir va shu yerda 7 marta 7 chakrani o'z nafas olamiz. Qism tikret 7 marta tirasin tikor glubokiy vdoh, vydoh. Glubokiy vdoh, vydoh. Vdoh, vydoh. Tikrasin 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 tikor. 7-sida o'zingiz yagona maqsad o'zingizning holatingiz bo'yicha qanaqa energiyalarda ta'minlanishni xohlaysiz? Absolyut energiyasi orqali sizning hayotingizga qanday holat, qanday dasturli energiyalar sizda ta'minlanish jarayonida bo'lishini xohlaysiz? Bering, yarating. Takasindaka. Biz esa kuchaytirishni davom etamiz. Takasindaka, takasindaka ko'rib, sizning maqsadingiz maksimal darajada bo'sh qo'yishingizni sizdan so'rab qolamiz. So'rasinda har bir qo'ygan maqsad, takasindaka o'zining maqsadiga erishish uchun maksimal darajada joylashish uchun ikkinchi chakram energiyasini qo'yib yuboring, tarqalishiga ruxsat bering va o'zingizni siz hozir yaratgan har bir chakrada yaratgan holatingizni o'zingizda yarating va o'zingiz shu holatda bo'ling. Hozir va shu yerda siz. Ertaga yo'q, kecha yo'q. Hozir va shu yerda. Ya женщина, такасын такасын такой. Hozir va shu yerda mana ayolman. His qiling o'zingizni. Siz o'zingiz o'zingizni turmush o'rtog'ingiz uchun ayolsiz. Siz farzandlaringiz uchun ayolsiz. Siz o'zingiz uchun ayolsiz. His qiling tanangizda nima jarayonlar bo'layotganini. Tikirkatsin, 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 tikirkatsin. Maksimal darajada shakllantiring shu holatni. Tikirkatsin, tikirkatsin. I maksimal darajada siz yaratgan holatni shakllantiring. Mazza qilishga harakat qiling. His qiling o'sha holatda. Siz shu holatdasiz. Sintikrasin tikrakata. Sintirasin tikorasin tikra. His qiling, yarating, angling. O'zingizga nisbatan sevgingizni his qiling. Yarating, shakllantiring. O'zingizni tanangizni asakora his qiling. Sintikrata, sintikorata. Sintikrasin tikrakata. Prochustvuyte svoyo telo glubinno. Tasin tikrakatasin tikr. Atasin tikr. Taningizni ochomlang. Tasin tikrakasin ochomlang. Tayingizni mayinligini his qiling. Tasin tikr qosin tikr. Yumshoqligini siz qanchalik ayollik energiyasida ekanligingizni shakllantiring va his qiling. Tasin tikr qosin tikr. Qabul qiling. Shu holatda maksimal darajada har bir kletka hujayralari sizni his qilishga harakat qiling. Vdoh, vydoh. Qorin bilan nafas olishni davom etamiz. Tasin tikr, tasin tikr. Tananing maksimal darajada bo'sh qo'ying, nima qilgisi kelsa qilsin. Glubokiy vdoh, vydoh, nafas olishni davom ettiramiz. Tikasin tikratasin tikorasin. 4-chi chakrada glubokiy vdoh, nafas olamiz, vdoh, nafas chiqaramiz. Vdoh. Shu holatda vdoh. Biz poточный holatda bo'lishni davom etamiz. Sekinlik bilan hozir va shu yerda holatida
ko'zingizni ochasiz, holatingizni yo'qotmagan holatda kodlarni yozishimiz kerak bo'ladi. Qog'oz olasiz va kodlar yozishni boshlaysiz. Kodlarni qanaqa yozasiz, sizga ko'rsataman. To'g'ri, qog'oz olib, holatingizni yo'qotmang. O'sha holatdasiz. Men sizga hozir kodlar beraman. Kodlarni qog'ozingizni chap tarafiga qator yozasiz. Prem qator yozib chiqasiz, tegmatik qilib. Хорошо? Да, o'sha toza qog'ozga tegmatik har bitta kodni yozib chiqasiz. Boshladik. Birinchi kod. Hozir 1 minut. Так, минуточку сейчас. Уж холят из нее код моста. Бренчи чакраги код. Бренчи кинчи да бьозмей. Просто да умеет трулин, узинги изучен язычно. Хорошо? Сексуальная энергия кода. Саккази сексан саккас. Брюз игрма саккас. Брюз игрма уч. Кингиса. Денежная энергия, aynan biz joylashtirgan ayollik dasturlari bo'yicha kechigidan farq qiladi. 719 225 222. Mana sizga kodlarni yozishyapti, если что. 813 programnoye obespecheniye bo'yicha matrisa dasturlarini. 813 565 792. Все, tugadi. Birinchi chakra davom ettiraveramiz. Tigidan yozishni birinchi, ikkinchida belgilamaymiz. Ikkinchi chakra sizning fizika holatingiz, avatariz. 212 113 616. Ikkinchi chakra. 212 113 616. Да. Uchinchi chakra ravot, karma holat, да? То есть nima joylashtirgan bo'lsangiz, o'shani faollashtirish uchun va maksimal darajada aynan ayollik energiyali potoklarini sizda ishlab chiqarishga yordam beradi. 555 127 112. Правильно. 4-chi chakra. 115 168 718. 115, 168, 718, правильно. 6-chi chakra. Так, 4-ni aytdim, 5-ni aytmadim, 5. 5. 338, 212, 337. 338, 212, 337, все правильно. 6-chi chakra, 992, 128, 125. 7-chi chakra biz aynan ayollik garmoniya holatini katta yordam beradi energiyalar oqimida. 7-chi chakra 118 772 388. Отлично. Endi hamma yozdi, yozvasin. Дальше nima qilishni aytaman. Смотрите, давайте вот так вот. Сейчас, минуточку тогда, подождите. Смотрите, девочки. Все очень банально. То есть, кичигдей хамасы, факат кина будто 7-та чакраны, бргелик-то воронка класляр.
ha deb javob ruxsat berasizlar-da, i qo'linglarni uzmasdan yonida bor joyda energiyalar yozib chiqasizlar. Varoq oxirigacha. Qo'linglar to'xtagunicha. To'xtaganidan keyin yana voronkaga obshiy olamiz. Ha deb ruxsat beramiz, qiluvdik-da. I orqasiga imi, ochisi, familiya har doimgidek qilib registratsiya qilamiz. Понятно? Давайте. В следующий раз не буду повторять, если со мной не будете слушать. Хорошо? Yettita kodni, yettita emas, sizlarda 10 bo'ldi-da, menimcha. 7, 8, 9 ta kod. Yig'dinglar, ha, qo'lingizdan uzmasdan voronka qildinglar. Voronka qilib bo'lgandan keyin, как обычно, общий воронкаga olasizlar, ha desizlar. Orqaga imi, ochisi, familiya qilasizlar. I har doimgidek voronkaga olardinglar, xuddi shunaqa qolasizlar. Aynan bugun obязательно harakat qiling o'zingizga, o'zingizni taningizga vaqt ajratishga. Prima, agar kim hovlida bo'lsa, oyoq yelan yuring. Prima, возможностьсиз bo'lsa, просто yuring o'zingiz hozir va shu yerda. Prima, o'zingizni, ayolligingizni his qilib, o'zingiz yangi kodlarni adaptatsiyasiga katta bir yordam berasiz. Juda ham bir chuqur kodlar. Sizni holatingizni o'zgartirishga o'zini ta'sirini beradi. Men o'sha ko'rasiz bularni. Prima. Bunga energiya kerak. Sizga siz bu kodlarni ishlashga energiyalar kerak. Poytimo yer energiyalari vujudi ham eng zo'r energiya. Suv energiyalari ham blagi energiyada tam vanna qabul qilishingiz. Suv ko'p iching, obязательно suv ko'p iching, bugun ayniqsa ko'p iching bemalol. I prima maksimal darajada raslablenni holatda o'zingizga vaqt ajrating. Raslablenni holatda bo'lishga. Приятная музыка, o'ynashmidanda, то есть bu holat kuchayishiga katta yordam beradi. Siz joylashtirgan kodlarni faollashishiga yordam beradi. Indeksatsiya jarayoni va mayli xotir yordam berishi uchun o'zingizga mana shu men aytgan instrumentlar bilan obязательно yordam berversiz, bu holat, то есть siz joylashtirmoqchi bo'lgan dasturlarni joylashishi yengil bo'ladi. Qiynalmaysiz. Хорошо? Как вы чувствуете себя? Ну, Негора знает, что это такое же. Я просто сейчас анака хохламиман. Да, бу кодларни қанақа ишлатамиз? Бугундан бошлаб, бугун биринчи кун. Да, вообще, агар иложи бўлса, ҳозир mana mashundan men bilan просто energiya chiqardinglar-ku, har bitta kodni alohida varoqqa, har bitta kodni 108 martadan erinmasdan yozib chiqsanglar, bo'ldi. Вообще классно бўлади. Прям, ну, буни ҳозир прям ўзингизга вақт ajrating. Bugun 24:00 gacha yozsangiz bo'ladi. Faqat hozir raslablen holatda bo'lib, xohlagan narsangizni qilsangiz, idite meni ruchka. Вот так и живём. И ну, да. И обязательно hozir прям o'zingizga vaqt bering, biroz bir uxlagingiz kelsa, там uxlang, nima qilgingiz kelsa bering, но bugun kodlarni. Ну, конечно же, hozir praktikadan keyin сразу shu holatingizda yozsangiz вообще классно bo'ladi. 9 ta kod. Agar 108 ta kimga qiyin bo'lsa, хотя бы 21 martadan yozib chiqinglar. Тоже хорошо bo'ladi. Хорошо, девочки? Понятно? Давайте. Ушаны qilinglar-da и потом holatingiz bilan nimalar bo'lganini, nimalar bo'lmaganini, tinch bo'lsanglar, tinchligingizni yozib yuborsanglar, men просто tinchmiz deb qo'ysanglar bo'ldi, tushunaman. Что tinchsizlar? Хотя бы так. Потому что тынчлик это хозер вашу ярда, это тоже хороший процесс, это классный процесс, согласны? Вот, поэтому вот так вот. Давайте, сейчас холат из нее подменде, бу холат-то, давайте с кодами, не ленитесь, девочки, хорошо? Сегодня брюсак из марта донес сейле болды, башка куни размасилин болы. Хорошо?
А так вообще жүдәм язмақчы болғандар, қыс қылса, көпірақ қылып 7 күн давамыда 12 мартыдан язышын давам етірсейлі болады. Савалейлер бар ма? Кімді савал болса, беймалал группаге язсейлі болады. И жауап язбарым, ана обязательно. Faqat sonlar, da, faqat sonlar yoziladi. No, bu yerda получается biz hozir bittaga qilib yig'dik-ku. A, siz har bitta kodni alohida yozasiz. To есть 9 ta kod sizga berildi-da. Har bitta kodni alohida yozasiz. O'shanda protsess. То есть alohida alohida varaq qo'yasiz. Хорошо? Понятно? To'ldirishda energiyali yozmaysiz. Понятно? Всё, девочки. Давайте. Савол болса, обязательно кутама группада. С удовольствием жауап берем. Просто холат дейлерні чықып кетмеген холатта болшилерні нума қылардым. Хохлаген болады. Язып болып, энергия берамыз. Фақат кодды өзіні язасыз болды. Башқа қыш нәрсі қылмейсіз. Кодны өзіні вараққа, ақ вараққа 21 марттыдан язып чықасыз. Да? Все, вергульсіз, вергул язылмейді, нұқта язылмейді, бірам өзіні язышке қаракет қылайын. Үшінде матрицаң ұқыр алышы тезірақ болады. Понятно? Энергияларын язмейсіз, не надо энергия. Все, давайте, девочки, я вас оставляю. Жүді әжайып елқымлы холат мақыс қылын, таңнан істіп кетті. Жемірләш, вибрациялар мақыс қылын. Шу практиканы енәді бәжерсен болады. Да, болады бәжерсіз, конечно, болады. Но бірінші кодлан жайлаштырын. Хорошо? Давайте, девочки. Очень жду потом вас. Тынч холат иляны жду. Я только рада, чтобы вы тынч были. Хорошо? Всем рибаса. Потом новенькие, опишите, какие были ваши ощущения, если хотите. Если не хотите, то можете в личку. Чтобы я знала, чтобы я знала, какие у вас процессы. Потому что у всех остальных моих девочек я знаю, что происходит. Вот. Поэтому юмшок на физе. Энергия нам сказала. Потому что им шок на физ энергия или цивилизация лауланды, да, поэтому. Все, девочки, давайте. Я вас благодарю. И продолжаем развиваться. Да? Остальные нилюфар, потом холя тызны, да, девочки, холя лахам или озвивар сейля, дюдэ минандар болану. Все. Всем рибасам, всех благодарю. До скорой встречи и благодарю за ваше доверие. Рибас, девочки.